Ana navbatdagi oilaga kirib kelyapmiz. Buradan kvartirada ekan bu yerda. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh taolaga muhtalab bo'lsin, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam salavatlar bo'lsin. Allohning izni bilan mana navbatdagi oilaga ham keldik, ziyoratiga. Bu oilani ham aytgan edi. 4 ta nogiron farzandi bilan bir opamiz shunday qiynalgan holatda yashab kelayotganlarini aytgan edik. Albatta buni o'zimiz eshitishlik boshqa ekan, ko'zimiz bilan ko'rishlik boshqa ekan. Ko'zimiz bilan ko'rdik, mana sherigim bilan birgalikda kelib, haqiqatdan 4 ta farzandi nogiron holatda. Eng yana bir achinarli holati ikki xonali uy. Mana shu tashib yashab turgan yer mana yerda uy demasagan bo'ladi, kalidor. Nariyada bir kichkinagina xona. Rostdan bu xona osiyati yo'q ekan. Kirib kelsangiz, ikki kishi zo'rga sig'adigan xona. Shu opamni shu uyda, shu xonada yashaydi ekan. Akalar, bu gapni aytishimdan maqsad mumkinchilik bo'lgan aka-uka opa-singillarimiz bo'lsa, keling shu opalarni ham, mayli bu opam emas, shu nogiron shunday farzandlarni yaxshi uylarga ko'chirib qo'yishlikka siz bilan biz sababchi bo'laylik. Albatta kvartira bo'lsa ham bir yaxshiroq xonada, mana qish keldi, sovuq holat, mana biz o'zimiz turibmiz bu yerda, hava sovuq. Mo'y ko'rayotgan eshiklar ko'ryapsiz, yopiladi. Atroflaridan sovuqlar kiradi, lekin mana shu yerda yashayotgan. Shunga men aytishimdan maqsad, keling bu qishki kunida ko'miridan bo'ladimi, produktasidan bo'ladimi, shu farzandlarni kiyim kechagidanmi, eng asosiy shularni boshqa uyga ko'chiraylik degan niyatda sizlarga video qilyapmiz. Shunga ham befarq bo'lmaysizlar degan umiddamiz. Azmun birodarlar, men eslatib o'taman, biz Qo'chqor-Ota shaharchasidamiz. Yangi cheklarda ekan. Bu yerda bir ozginalar uylar bor ekan, lekin shu yerda kvartirantlar ko'p ekan o'zi aslida. Bu opamiz ham birodar aytganda o'zi kvartirada o'tirar ekan. Bitta koridor va 1.5 ga 1.5 bir xona bor ekan, o'sha yerda bergan ekan kvartiraga. Eng muhimi hozir mana Qo'chqor-Ota ahli sizlar bu yerda yaxshi bilasizlar, bizga bir yaxshi kvartira kerak inshaalloh. Pulidan hijolat qilmanglar. Agar saxovatpesha insonlar bo'lsa, mayli shu kishichi shu o'tirib shu uyimda o'tursin desa, biz rozimiz inshaalloh. Yo bo'lmasa pulga bo'lsa pulga. Eng yaxshisi shu o'zingizlarda nominglarda bir ehson qil, bir 3-4 oyga shu oilaga yo bo'lmasa uzoqqa bersanglar ham biz rozimiz inshaalloh. Bu yerda qishloq bo'lmaydi. Biz hozir videolarda qo'yib ketamiz qanaqa holatini. Inshaalloh o'zingizlar amin bo'lasizlar. Unutmanglar, bu dunyo o'tkinchi, bu qo'limizdagi bor narsa Allohniki. Kim Allohga yaxshilik qilishlikni maqsad qilsa, inshaalloh albatta Alloh subhanahu va taolo qaytaradi. Allohga yaxshilik qilishlik esa bu shunday mehr muruvvatga shunday bir xurlanib turgan, shunday zorlanib turgan odamlarga yordam berishlik bilan bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.